Azamjonov Muhammadiy Abdulmajid o'g'li 1996-yilda Andijon viloyatining Andijon shahrida tug'ilgan. Azamjonov Muhammadiy 2018-yilda Janubiy Koreyaning Suvon shahrida joylashgan Sejong nomli institutga o'qishga kirgan. O'qish davomida mavsumiy ishlar bilan shug'ullanib yurgan vaqtida ijtimoiy tarmoqlar orqali xalqaro terroristik tashkilotlarning g'oyaviy yetakchilari ta'siriga tushgan. 2020-yilning fevral oyida Turkiya davlatiga o'tib, Istanbul shahridagi madrasada diniy ta'lim olish oqibatida radikallashib, 2020-yilning oktyabr oyida Suriya davlatidagi Tavhid va Jihod katibasi jamoatiga qo'shilgan va jangovar tayyorgarlikdan o'tgan. Hozirda Suriyaning Idlib shahrida jangovar harakatlarda ishtirok etib kelayotganligi haqida ma'lumotlar olingan. Huquq-tartibot idoralari tomonidan olib borilgan surishtiruv, tezkor qidiruv tadbirlari natijasida Azamjonov Muhammadiyga nisbatan 2021-yilda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 244 prim 2 moddasi 1 qismi, 155 prim 2 moddasi 1 qismi, 154 moddasi 1 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qidiruv e'lon qilingan. Hurmatli fuqarolar, chet davlatlarda turib o'zining radikal, diniy ekstremistik va islom diniga yot bo'lgan g'oyalarni targ'ib qilib kelayotgan kimsalardan ogoh bo'laylik.